Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidi de kurma payası ki suyanıp kutuba kurma payası Ummu Süleym bu yoqqa yangi minbar yasattirib kelgandan keyin xurmo poyasi yig'ladi to'rt besh metr farqi bor ustun sahobalarni yani. hammasi eshitdi xurmo poyasi yig'lagan yo rasululloh menga suyanib xutba qilardingiz qayerga ketdingiz dedi siz menga suyanib xutba qilmaysizmi dedi minbardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaytib tushib xurmo poyasini siladi sen yig'lama men uzoqqa ketganim yo'q dedi nafaqat inson balki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni inson emas bo'lgan jamoadot mahluqotlar sog'inib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizdan uzoqlashib qoldi deb yig'lagan ekan bilol roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan juda uzoq birga yashagan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qachon uxlab qachon turishligini qanday yurib qanday o'tirishligini hamma holatlarini yodlab olgan bilol roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bitta ishorasi bilan ozon aytardi va bitta ishorasi bilan takbir aytardi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni muazzini bo'lib tanilgani madinada bilol yursa madinai munavvarida xabar tarqadi rasululloh vafot topibdi musulmon ummatiga tushgan eng og'ir musibat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni vafoti hamma sahobalar nima deyishlikni nima qilishlikni bilishmay qoldi ularni eng yaxshi ko'rgan odami dunyodan o'tdi otasidan mehribon onasidan mehribon otasi o'rgatmagan onasi o'rgatmagan dunyo oxirat yaxshiligini hammasini o'rgatgan kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dunyodan o'tdi bilol robah madinada aylanib yuruvda aytildiki ey bilol rasululloh vafot topdilar deydi bilol shu voqeani ko'tar olmadi sahobalarni hammasi yig'laganiga qo'shilib bilol roziyallohu anhu yig'ladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam dafn qilindi abu bakir siddiq roziyallohu anhuga barcha mo'min musulmonlar birinchi imom bizni boshchimiz halifamiz deb bayat berishgandan keyin bilol men madinada yashamayman dedi men qanday qilib rasululloh yo'q bo'lgan madinada yashayman dedi ko'chalarda yursam rasulullohni eslayman yashamayman bu yerda bu yerga o'tsam bu joyga kirsam masjidga kirsam ustunlaru minbarlar har bir joy rasululloh sallallohu alayhi vasallamni eslatadi men madina munavvaridan uzoqlarga ketaman qanday qilib ozon aytaman payg'ambarimiz yo'qu bu yerda anas ibn molik roziyallohu anhu hadisda vaama rasululloh madinai şey munavvaraga kirganlaridara madinay munavvarani hamma tarablari nurli bo'lib ketdi dedi shuning uchun madina munavvara deb nomlanadi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot topganlaridan keyin madina xuddi bir qorong'u joyga o'xshab qoldi dedi va hamma sahobalarga shu musibat keldi bir birlari bilan gaplashmay qo'ydi ovqatni taomni mazasi qolmadi yeydigan ichadigan uyqusini mazzasi qolmadi chunki ularni yaxshi ko'rgani ularni mehriboni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tib ketgan vaqtlar o'tdi umar ibn xattob roziyallohu anhu amir bo'ldi mo'minlarga imom bo'ldi kunlarni birida shom diyorlariga bordi shomga borsa bilol roziyallohu anhu shom diyorlarida yurgan ekan ey Bilal bizga bir ozon aytib bermaysizmi dedi sizni sog'indik dedi sizni ozonni ozoningizni eshitsak rasululloh sollallohu alayhi vasallam esimizga tushadi yodimizga tushadi devdi Bilal roziyallohu anhu unamadi <türk> ey Bilal madinaga kelib bir ozon aytib bering eslaylik sog'inganmiz qalbimizda sog'inch bor payg'ambar sallollohu alayhi vasallamni vaqtini bir eslaylik bir o'sha vaqtlarni o'sha vaqtda yurganday o'zimizni bir his qilaylik ozan aytib bering bilol deb majburladi umar roziyallohu anhu va bilol roziyallohu anhu madina uravvariga kelib tunda keldi tunda kelgandan kegen, keyin bomdod namoziga ozon aytmoqchi bo'ldi ozonni boshladi bilamiz ozon boshida allohu akbar deb to'rt marotaba aytiladi so'ngra ashadu valla ilaha illalloh guvohlik beraman olloh taolodan o'zga iloh yo'q guvohlik beraman alloh taolodan o'zga iloh yo'q butun madina ahli bilolni ozonini tanirddi bilardi yoshlar ayollar qarilar oqsoqollar sahobalarni hammasi xuddi rasululloh tirilib kelidi shekilli Rasulullah Bilalga azan aytib ber deb buyuribdi shekili deb madinaga payg'ambarimiz masjidiga yog'ilib kelishlini boshladi va Bilal roziyallohu anhu ashhadu anna Muhammadar rasululloh guvohlik beraman muhammad sallallohu alayhi vasallam alloh taoloning rasuli degan joyda ozoni aytolmay qoldi har bir insonning qalbida sog'inch degan narsa bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ibrohim farzandini qabrga qo'yayotganda yig'ladi mariyayi qibdiyadan ko'rgan farzandi ibrohim ikki yoshga kirmasdan dunyodan o'tgan sahobalar abdurahmon ibn avf so'radi yo rasululloh ey alloh taoloni elchisi nima sababdan yig'layapsiz dedi nima bo'ldiki siz yig'layapsiz o'zingiz bizni yig'lashdan qaytargansiz nima sababdan yig'layapsiz innahaar ey abdurahmon meni qalbimdagi rahmatim chiqyapti xolos men sizlarni yig'lashlikdan to'sganim yo'q men bu bolani yaxshi ko'rar edim bolam dunyodan o'tib ketdi men buni sog'inaman ertaga shuning uchun yig'layapman xolos alloh taolo olib qo'yganligiga men norozi bo'lib yig'layapti deb o'ylamang